Rossiya javob zarbasini berishda davom etmoqda. Rossiya armiyasi Eronning shahid dronlari yordamida Kiyev shahriga dahshatli zarbalar bermoqda. Geran 2 dronining Kiyevdagi Ukraina energetika binosiga bergan zarbasining oqibati. Belarusiyada 152 metr o'zi yurar qurolli eshelona. Yaqinda Belarus ham Rossiya va Ukraina o'rtasidagi urushga qo'shilishi mumkin. Kiyevga dronlar hujumi kuzatilayotgani aytilmoqda. Poytaxtda va Ukrainaning boshqa oblastlarida havo trivogasi e'lon qilindi. Rossiyadan O'zbekistonga qaytmoqchi bo'lgan vatandoshlarimiz, musofirlar diqqatiga. Sizlar uchun Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha eng qulay hamyonbop avtobus, mikroavtobus hamda yengil mashinalar qatnovini yo'lga qo'ydik. Dokumentida muammosi bo'lganlar, Zolotoy koronadan qarzi borlarni ham ortiqcha ovoragarchiliklarsiz olib ketamiz. Batafsil ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlariga murojaat qiling. Bilmas bilar YouTube kanali nomidan chiqsangiz, ishingiz oson va arzon. Rossiya armiyasi esa ukrainalik ayollarni ommaviy ravishda zo'rlash uchun Viagra'dan foydalanmoqda. BMT maxsus vakili Pramila Petten. Uning so'zlariga ko'ra, yaqinda rus askarlari uchun katta miqdorda Viagra jo'natilgan. Xo'sh do'stlar, bugungi yangiliklar haqida sizning fikringiz qanday? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin.